Malibuga pul yig'ilmaydi. Malibu просто olinadi. Как будто bizaga pul yig'ib olinadi, to'g'rimi? Biz o'zi shunaqa Malibudan qolgan Red Bullni ham ichib yuraveramiz. Aka, mani Nebotga chaqirdinglar o'zi, доставка olib ketyapti mani. 12 mani o'gay ukam bo'ladi u. San mani akam emassan, san Malibuni asrandi o'g'lisan. Yuribsanlar, de, JJJ, MMM, FFF qilib. Biz ancha oldin LCF payt olganmiz bunaqa nomerlarni. Hayotingda ko'rganmisan Equinox achish nomer turganini? Biz u nomerlarda yurganimizda san hali Garshoda o'tirarding, ukam. Do'stim, bu dunyo sizdan ham, bizdan ham qoladi. Ja unaqa kibrlanib ketmang. Menga karillayapsan, ukam o'zi tangadek turbinang bo'lsa. Tangadek bo'lsa ham, зато turbinam bor. Aka, menga ruxsat bersanglar, man keta qolay. Mani pulimga ikki xonali дом beradi. Bizani bar bilan rulni taqish sallaga orzu-ku. Ja unaqa kibrlanib ketmanglar, akalar. Kecha sizni propanda ko'rdim. O'tgan kuni siz metanda o'chirib turuvdingiz. Shu karta ham bor, aka. Yonimga bittasi to'xtab, "Aka, Malibu nechinchi yil?" deydi. Xursand bo'lib ketdim. Malibu deb o'ylashyapti mashinamni. Ana kuni bochkaga chiqib keluvdim. Yarim soatda chiqib qo'yibman. Malibu просто olinadi. Sallan temalaring yemayapti deb, bari Matiz olib мужик bo'ladi. Borligim o'zi yetadi, gapirishim shart emas. Sallaga o'xshab har juma shanba ГАИ lar bilan choyxonaga bormayman. O'zi Monzani motori bizani do'konimizdan ilhomlanib Malibu XL chiqarishni boshladi. Men pastdan kelyapsam, ukam sal teparoq chiqqan, ovozing eshitilmayapti. E, bo'pti, men ketdim. Sotilmaganingdan keyin ketasan-da. O'zi to'g'risini aytsam, men ham taksist emasman, aka.